Poytaxtimizda O'zbekiston musulmonlari idorasi huzuridagi Vaqf xayriya jamoat fondi va Imom Termiziy xalqaro ilmiy tadqiqot markazi o'rtasida hamkorlik anglashuv memorandumi imzolandi. Tafsilotlar muxbirimiz lavhasida. Xabaringiz bor, Vaqf xayriya jamoat fondi davlatimiz rahbarining farmoniga binoan O'zbekiston musulmonlari idorasi huzurida tashkil etilgan bo'lib, o'tgan shu davr mobaynida ijtimoiy ko'makka muhtoj qatlam vakillarini qo'llab-quvvatlash, oliy o'quv yurtlari va madrasalar talabalariga yo'naltirilgan ilmga ko'mak aksiyalari kabi qator mehr-muruvvatga yo'g'rilgan tadbirlarni tashkil etib, ko'pchilikning e'tiborini jalb qilib kelmoqda. Ana shu tadbirlar doirasida O'zbekiston musulmonlari idorasida mazkur jamoat fondi va Imom Termiziy xalqaro ilmiy tadqiqot markazi o'rtasida hamkorlikka qaratilgan anglashuv memorandumi imzolandi. Kelajakda niyatlarimiz aynan mana shu fond bilan ham shu ilmiy tadqiqotlar olib boradi. Buyuk bundan 1000 yil oldin o'tgan buyuk ajdodlarimiz, buyuk termiziylarning hayot yo'llari, ibratli hayot yo'llari, ular qoldirgan boy ilmiy, ma'naviy, falsafiy, tarixiy, diniy merosni o'rganish bizning asosiy vazifalarimiz markazda. Shu aqidadan kelib chiqib biz shu kitoblarni nashr qilish, uni tarqatish, xalqqa yetkazish, targ'ib qilish va hokazo masalalarida mana gaplashib olindi. Vaqf fondi rahbariyati bilan o'shalarda hamkorlikni yo'lga qo'yamiz. Bu o'z o'rnida islom dini, Qur'oni Karim va hadis ilmining asl mohiyatini, hadisshunoslik maktabining ilmiy ma'naviy asoslarini, Termiziy allomalari yetishib chiqqan mutafakkir zotlar merosini har tomonlama chuqur o'rganish va keng targ'ib etishga qaratilgan loyihalarni amalga oshirishda muhim ahamiyatga ega. Shuningdek, muloqotlarda islom ilm fani va madaniyati rivojiga ulkan hissa qo'shgan buyuk ajdodlarimiz, zamonamizning yetuk olim va ulamolari qalamiga mansub diniy ma'rifiy asarlarni chop etish, targ'ib qilish, aholiga yetkazish va ilmiy tadqiqot markazi faoliyatini moddiy va ijtimoiy qo'llab-quvvatlash bo'yicha hamkorlik masalalari ham e'tiborga olindi. Markazimizda boshqa ishlar ham, masalan, mana buyuk allomalarimizning ibratli hayotlari haqida kinofilmlar yaratish bo'ldi. Mana Imom Termiziy haqida film bo'ldi. Mana Imom Buxoriy ustida hozir ishlayapmiz. Bizga bir e'tiborga molik ishlar qilinyapti. Bundan tashqari spektakl Imom Buxoriy haqida hadis ilmi sultoni spektakli, Al-Hakim at-Termiziy haqida masalan sahna asarlari bo'ldi. Mana shunaqa ishlarda ham hamkorlik qilishni kelishib oldik. Kelgusida ushbu fond mamlakatimizning boshqa ilmiy tadqiqot markazlari bilan hamkorlik qilishni ham ko'zda tutmoqda. Muhammad Ozim Mavlonov, To'lqin Inog'amov, O'zbekiston 24 telekanali uchun.